Ayollar bizada. Oo, ana. Che. Zo'ru. Qorin tomonini ham ko'rsating. Zo'ru. Mana. Joningga jononing bo'lay deb. Qarang, qayerdan kelyapsiz bizaga? Qayoqdan kelasiz? Nazarbekdan. Nazarbekdan kelasiz. Nima transportda kelasiz bu yerga? Ikkita transportda kelaman. Nima? Chorsugacha kelib olaman, Chorsudan keyin bu yoqqa yana 27 marshrutda kelaman. Qarang, вообще mazza qilib shug'ullanyapsizmi, to'g'risini ayting. Mazza qilyapman. Yo, majburan qilyapsizmi? Yo'q, O'zingizga yo'q, kerakli, mazza, o'zingiz mazza. jonona bo'lish uchun qilyapsizmi? Kimdir zo'rlayotgani yo'q. Voy, yo'q. Kimgadir yoqish uchun o'lib qolayotganingiz yo'q. O'zim O'zingizga sog'lig'im, yoqish sog'lig'im, uchun. sog'lig'im. O'zingizga avvalambor, to'g'rimi? Bir xil er deb o'lib qolishadi-ku. Лично man o'zimni tani jonim uchun o'zim sog' bo'lay degan qizman. Birinchi o'rinda. Yoshligimdan. Mana shundoqligimcha sevaman.